İnsan bu dünyadan ketgandan keyin o'ziga savoblar yana bardavom bo'lishligini orzu qiladi. Nima uchun savob? Chunki uni daftariga yoziladi-da, u taroziga qo'yiladi. Shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhissalom bir ajib bir hadis aytgan ekanlar, Imom al-Bazzor rivoyat qilgan hadis. Rasulimiz alayhissalom aytadilarki, "Sab'un yajri lil-'abdi ajruhunna va huwa fi qabrihi ba'da mawtihi." 7 ta narsa bor, mana shu 7 narsa inson olamdan o'tib qabrga kirgandan keyin ham unga borib turar ekan. Shu 7 narsani sizga aytay azizlarim, eslab qoling va hayotga tatbiq qilaylik. Chunki u dunyoda juda ham kerak. Bitta sahifamizga bitta satr yozilishligiga muhtojligimiz bo'ladi. Birinchisi, man allama ilman. İlim ta'lim bergan ustoz. İlim o'rgatsa, kim ta'lim bersa, muallim bo'lsa, ustoz bo'lsa, o'sha ilmni o'rgatsa, uni shogirdlar silsilasi davom etib turarkan, unga savob boraveradi. Qanaqa ilim bo'lsa ham insonlarga manfaat yetkazadigan ilim bo'lsa azizlar. Aw ajra nahran yoki bo'lmasa ariq qazigan bo'lsa. Bir ariq qazib qo'ysa, shu arig'idan, shu suvidan foydalanib tursa, bu inson olamdan o'tgandan keyin ham unga ajr boradi. Aw hafara bi'ran yoki quduq qazsa, hozirgi kunda suv chiqarib bersa. Hozir ko'p joylarda aytaylik suvga ehtiyoj bor. Qishloqlarda suvga ehtiyoj bor. Shunga boy badavlat kishi o'zida imkoniyati bo'lsa edi, o'sha quduqni qazib suvini chiqarib qo'ysa, to o'sha yo'qolguncha unga savob boradi. Oyisha onamizdan bir hadis bor, Imom Buxoriyda keladi. Bir sahoba payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga kelib, "Men onamni yaxshi ko'rar edim. Onamga xizmat qilishlikdan xursand bo'lar edim. Onam olamdan o'tib ketib qoldi ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Nima qilsam yana onamga xizmat qilgan bo'laman" deganlarida payg'ambarimiz alayhisolam aytdilarki, "Oningni nomidan bitta quduq qaz" dedilar. Toki odamlar shu quduqni suvidan iste'mol qilar ekan, sen onangga xizmat qilasan. Bunaqa xizmat qila olmaydi hech kim. U savob yoziladigan xizmat. Rasulimiz alayhisolam aytibdilarki, "Agar kim olamdan o'tgandan keyin ham savob borishligini xohlasa, daraxt eksin. Bog' qilsin. O'sha bog'idan foydalanar ekan odamlar xurmozor bo'ladimi? Endi arablarda xurmo bo'lgani uchun xurmo keltiriladi. Bizda qanday bo'lsa ham bir mevali daraxt eksin. U olma bo'lsin, uzummi, nima bo'lsa ham odamlar o'shindan manfaatlanar ekan, u insonga savob beradi. Aw bana masjidan. Yoki bo'lmasa masjid qurgan bo'lsa. Masjid qurgan odamga ham savobi qabriga borib turadi. Bu inson ham mana shu qilgan ishini savobini agar onasiga bag'ishlasa, onasini daftarida ko'riladi. Aw warrata mushafan. Yoki bo'lmasa o'zi bir mushafni, bir Qur'onni meros qilib qoldirsa. Endi azizlar, bu yerda o'tirgan insonlarni yuzlaringizga qarab bilib turibman. Ko'pchilikda qalbidan o'tayotgan hissiyotlarni ham sezib turibman. Chunki bu hadisni o'qiganda hammada shu savol tug'iladi. Qarang deydi. U dunyodan o'tgandan keyin savob boradigan odamlar ilm bersa, ariq qazisa, suv chiqarsa, daraxt eksa, masjid qursa, Qur'on qoldirsa, biz ariq qazishlikka pulimiz yo'q. Quduq qazishlikka imkonimiz yo'q. İlim qoldirishlikka ilmimiz yo'q. Biz bechora bu dunyodan o'tib hech narsa bo'lmay o'sha qabrda yotaveramiz ekanda degan o'y keladi. Payg'ambarimiz alayhissalom shu gaplarni hammasini aytib, eng oxirida bir ajib gap aytdiki, bu hammamiz qilishimiz mumkin bo'lgan gap. Aytdilarki, "Aw" dedilar, "yoki bo'lmasa taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mawtihi." Yoki o'zidan bir farzand qoldirsa-yu, shu farzandni uni haqqiga istig'for aytib duo qilib tursa ham uni daftariga borib turadi. Buni hamma qilish mumkin. Siz ham qilishingiz mumkin.
siz bilen bizi farzantımız ham kılışı mümkün eğer onu şu dua kıladiyon kılıp tarbiye kılgen bulsak. Eğer sizinle ota anayız hakkıya dua kılı etkeneyizi o korup durgen bulsa ertege sizinle hakkınızı gen dua kılın. Lekin dua kılışlıktan ham bazen gaflette kalamız. Kaç ona ahir ki mertte ota ananı hakkıya dua kıldık degen savaldı birsek ha payşamba kuna kılıyordum hoştan kegindiyimiz. Yoki falan payeti kılıyor. Yok azizler. Ota ana 24 saat içinde kaçan dua kılsa farzantını hakkı dua kıladı. Bunu ata bugün de bilesiz eken. Farzantını hakkı dua kılıp duradı daim. Lekin farzant kançalık derecede ota ananı hakkı dua kılıyordu.